Assalomu alaykum qadrli YouTube kuzatuvchilari. Mana xudo xolasa stanogimiz Tojikistonga ketyapti. Shu holatda. Tojikistonda usta Ravshan dedi. Stanogda endi mana qangi bukilgan, bukadigan turbalarni shetdan olib ketyapti. Sababi hali bu yerda sal qalinroq bo'lgan materiallari. 4 ta qolipi bor. Polni nabor. Xudo xolasa nasadkasi 5 talik stanok, mini stanok faqat yog'indan ehtiyot qilgan holatda ustini yopib qo'ydik. Buni oldingi videolarda stanokning holatini ko'rgan bo'lsalaring kerak, menimcha stanokda o'sha to'qima materiallari hamma narsasi komplekt ketyapti. Instrumentlarini bu mashinaga sig'maganligi uchun aka o'zini mashinasiga ortdi. Zakaz qilaverasizlar, xudo xolasa manzillarimiz Farg'ona viloyat Bo'yda tumani, Kamar qishlog'i, Mo'ljallar intrimiz 3-chi maktabning ichida. Dastavka xizmatlari Toshkentgacha dastavka xizmatlari var. Biz aytayotgan narxlarda ichida stanoklarimizda har xil turlari var. 10 xildan ortiq turi bor stanoklarda zakazchining ko'ngliga qarab tanlagan stanokidan tayyorlab beraveramiz. Xohlasa mana bu Izabellani ham chiqaradigan stanok bo'lib chiqqan. O'zi mini stanok, lekin o'sha Izabella chiqarishga ham imkoniyatlari bor. Qulaylik shunaqa darajada bo'lgan. Boshqa stanoklarimiz ham tayyorlanyapti. Xohlasa bu yerda Toshkentga tayyorlanayotgan stanokimiz. Xo'sh. Yana bitta stanogimiz bor. Bu Marlonga chiqib ketadigan stanogimiz, xudo xolasa. Bu ham tayyor turibdi. Jizzax shahriga ketadigan ikkita egzak stanok, ena bola emas, egzak stanok bular. Xudo xolasa. Buni Qo'qon shahriga chiqib ketadigan stanogimiz. Zakazchilar ko'ngliga qarab o'sha hamma stanogimiz har xil turda bo'lyapti. Buni xudo xolasa Qoraqalpog'istondan zakaz bo'lyapti. O'shanga tayyorlangan stanok bu. Bu endi ofisni silva stullarini bukadigan stanok. Bunisida o'sha ofisni silva stuli yo'q. Xo'p, naryoqda turgani bittasi o'sha ofisni silvani yakkalik nasadka bilan bukadigani. Xo'sh, bu ham xuddi o'sha yakkalik nasadka bilan bo'ladi. Stanok 8 ta nasadkali stanok. Ko'pchilik endi hali qiziqib, manaqa joylarini ko'rib, shundan nimaga bunoq ekan deb so'rashi mumkin. Bu endi misol uchun bizda materiallar har xil holatda bo'ladi, o'shani hisobiga materiallarni boridan foydalanamiz. Orada shunaqa bo'lib qoladi bir xilda. Bu ishlamaydigan joyiga bir boriladigan narsa. Ish jarayoniga xalaqit qilmaydi. Bemalol telefon qilib o'zingizga kerak ma'lumotlarni so'rayverasiz. Stanogimizda 100% Atido razmerlari polni ko'rsatib chizilgan, laklangan. O'chib ketmaydi, eng qizig'i. Juda ham chiroyli. Yatira turibdi mana. Bu o'sha 8 ta nasadkali stanogimiz. Qadrli do'stlar, kanalni kuzatib boring, video foydali bo'lgan bo'lsa like bilan bosib quloq qo'ysangiz, sizlarga umid qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat, sizlar bilan Dumrat Qolamov bo'ldim.